Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda endi bu ishni qilganlarga 99 ming so'm jarima solinadi. Yangi qonun. Bu o'zi qanaqa ish? Videorolikni oxirigacha ko'ring va batafsil bilib oling. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling. O'zbekistonda endilikda ko'chaga chekish rasman taqiqlandi. Endi bu ishni qilsangiz, jarimaga tortilasiz. Tezda barcha chekuvchi do'stlaringizni bu haqida ogohlantiring. Jamoat joylarida tamaki mahsulotlarini iste'mol qilganlik uchun 99 ming so'm jarima to'lashligi haqida xabardor qiling.